Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. O'zbekiston Kubogida asta-sekin guruh bosqich uchrashuvlari o'z yakuniga yetyapti. A guruhida, ya'ni o'lim guruhida 4 ta jamoa o'z o'rinlarini bilib olishdi. Ushbu guruhda qotil qaysidir ma'noda qo'shtirnoq ichida albatta Namanganning Navbahor klubi bo'ldi. Navbahor 3 ala o'yinda ham g'alabani qo'lga kiritgan holda 1-chi o'rin bilan keyingi bosqich yo'llanmasini naqd qilyapti. So'nggi o'yin Navbahorning so'nggi o'yini guruhdagi Neftchiga qarshi bo'lib o'tdi va mana shu uchrashuvda mezbonlar 2-0 hisobda g'alabani qo'lga kiritdi. Hozir aynan mana shu o'yinning lavhalarini birgalikda tomosha qilamiz. Ha, Vodiy derbisi balki muxlislar sog'inishgandir. Bu jamoalar bir-birlari bilan oho, bir necha bor to'qnash kelishgan qanday uchrashuvlarni biz eslay olamiz. O'zbekiston Superligasida ham, O'zbekiston Kubogi bahslarida ham Kubok bahslari haqida biz alohida ma'lumotlarni sizlarga yetkazamiz. Rustam Lutfulin kichik qur'a marosimini o'tkazmoqda. Yusupov, O'tkir Yusupov jamoa sardori va Anvarjon G'ofurov Neftchi jamoasi sardori. Demak, hozir aniqlab olishdi, qaysi jamoa a'zolari maydonning qaysi tarafida o'yin olib borishadi. Albatta sxemalar ham namoyish etilmoqda. Bugun Navbahor jamoasi a'zolari 4-4-2 sxemasini tanlashgan. Neftchi jamoasi biroz boshqacharoq 4-5-1 sxemasi. Biz joylashuvlarga ham albatta alohida e'tibor qaratamiz. Mana ko'rishingiz mumkin, 4 ta himoyachi, 5 ta markazda va Sharichning bir o'zi hujum chizig'ida raqib darvozasiga to'p kiritib, shu tariqa paxtakor g'alabani ilib ketgan edi. Lekin hozir hakam hushtagini chaldi, uchrashuv boshlandi. Farg'onaliklar o'yinni boshlab berishdi. Lekin shunday bo'lsa-da, Qizilqum hamda Paxtakorda 10 ochko, So'g'diyonida 8, Navbahor hamda Bunyodkorda 7 ta. Ichki chempionat bahslarida ham, Superliga bahslarida ham vaziyat yo'q. Lekin Ilhom Mo'minjonov, Neftchi jamoasi bosh murabbiy, 2 ta o'zgarish qilganligini ko'rishimiz mumkin, chunki bugun asosiy tarkibda Marko Sarichni hamda Darko Stanoyevichlarni ko'rib turibmiz. Oldingi uchrashuvda hozir to'p jarima maydonchasiga yetkazib berildi. Asosiy tarkibda Daniel Stoykovich bilan birgalikda qanday zarba! Yaxshi imkoniyat, birinchi xavfli zarba. O'tkirjon Yusupov qutqarmoqda, asabiylashni boshladi O'tkir. To'pni egallab oldi, yaxshi imkoniyat bor, to'pni yerga yetkazib berdi. Xavfli vaziyat, zarba, darvozabon qutqarmoqda. Akbar To'rayev o'z vaqtida to'pga chiqdi va qutqardi jamoasini. Muqarrar ko'rdim, goldan qutqardi. Jarohat olganga o'xshaydi, bitta xato qimmatga tushishi mumkin. Ko'ring, mana Iskandarov to'pni qabul qilib oldi, sherigiga yetkazib berdi. Ajoyib harakatlar. Shu o'yinni translyatsiya qilmoqdamiz. To'p jarima maydonchasi ichida, xavfli vaziyat. Nurlo To'xtasinov, yana Iskandarov. Gol! Gol! Jamshid Iskandarovdan ajoyib super gol. Qanday chiroyli gol! Qo'shilaman fikringizga. Ahsan Del Babayan. Qarang, Nurloga qarang, Nurloga. Qayerga to'pni yetkazib beryapti? Oyog'iga qanday tushyapti to'p? Chap oyoqda berilgan zarba. Oh, chiroyli gol. Chiroyli gol, mana shu turning chiroyli goliga albatta da'vogarlik qiladi. Uchrashuvda hisob ochildi. Jamshid Iskandarov 21-chi Muhsinjon Ubaydullayev, 44-chi Darkos. Oh. Abdurbek Ismoilov boshlandi. Boshlandi. Mana shu. To'p oldinga. Yaxshi imkoniyat. Jarima maydonchasi ichida. Navbahor jamoasi a'zolari 2-chi golni urishlari mumkin edi. Xavfli o'yin. Hujumda faul. Majburiy o'zgarish bo'ldi. Islom baribir ajralib turadi mana. Yana qo'pollik. Sandel Babayan ham asabiylashyapti. Endi Muhsin Ubaydullayevga sariq kartochka.
qo'shilish kerak emas. Boshqalar qo'shilish kerak emas. Bemdi o'ynashapti. Shumanim Ilhom Mo'minjonov. To'p qo'yinmas-ku. Nimaga bunaqa o'ynashapti? Farg'ona. Top jarima maydonchasi ichida zarba gol. İkinci top Neftchi jamoasi darvozasi to'rida. Mana Navbahor qanday jazolayapti. Qo'polliklar. Mana Samvel Babayan qanday harakat qilmoq, qanday munosabat bildiryapti. Yana bir o'yinni ko'rib olamiz. Markaziy stadion. O'zini Navbahor yaxshi tayyorgarlik ko'rgan edi musobaqa shu Superliga bahslariga ham bu mavsumga. Turkiyada oxirgi uchrashuvning oxirgi pallalarida Paxtakorning o'sha chiroyli kombinatsiyasi. Yana tirsak bilan, yana qo'l bilan harakatlar va yana sariq kartochka. Bu e'tirozlar ham kerak emas. Sariqmi, qizilmi? Rangi yaxshi ko'rinmadi ochig'i. MMA bahslariga tayyorlagan ko'rinadi. Qizil kartochka, bir kishi kam qolishdi. Intizom masalasida baribir ancha ishlar qilish kerak. Futbolchilarni almashtirishda Samvel Babayan yaxshi harakat qildi. To'g'ri qarorlarga keldi Sobirjonov. Boltaboyev yetkazib berdi Azimboyga. Azimboy qaradi uzoq masofadan turib. Kuchli zarb bilan to'pni tepdi. Bu natija ham, hisob ham buni aytib turibdi. Va hakam uchrashuvga yakun yasab bermoqda. Qadrli do'stlar, Navbahor jamoasi a'zolarini, muxlislarini mana shu g'alaba bilan tabriklaymiz. 9 ochko bu guruhda yaxshi natijalarni qo'lga kiritishdi. Ko'rib turganingizdek, bahsdagi qaysidir ma'noda burilish nuqtasi bu Jamshid Iskandarovning goli bo'ldi. Vaziyatda albatta Neftchi jamoasi darvozabonining ham xatosi bor edi. Mana shu xato qaysidir ma'noda yakunda qimmatga tushyapti. Shuningdek, ijroni ham alohida qayd etish kerak. Keyinchalik yana standartdan mezbonlar raqib darvozasiga to'p kiritishdi. Bitta holat alohida e'tiborimni tortdi. O'zbekiston Kubogi bahslariga hech bir jamoa shunchaki qarab qo'ymayapti. Asosiy tarkibni o'ynatishga harakat qilmoqda. Navbahor ham so'nggi uchrashuvdan oldin keyingi bosqich masalasini ijobiyga hal qilib bo'lgandi. Shunga qaramay Samvel Babayan va uning shogirdlari maksimal harakat qilishdi. Ikkinchi tomonda Neftchidan mavsum avvalida Superligada ham, O'zbekiston Kubogida ham ko'proq, kattaroq narsalar kutilgan edi, lekin jamoada omadsiz seriya davom etmoqda. Superligada ketma-ket ochko yo'qotayotgan bo'lsa, O'zbekiston Kubogida ham Neftchining ishlari yurishmayapti. Bu ko'proq tarkib hali shakllanmaganligi bilan ham izohlash mumkindir. Mana shunday holat, demak, A guruhida barcha masala hal. Navbahor birinchi o'rin bilan, Qizilqum ikkinchi o'rin bilan yurishni davom ettiradi. Hozircha Neftchining taqdiri so'roq ostida qolmoqda. Dinamo esa so'nggi o'rinda qolib ketdi. Shunday natijalar.